Nima uchun janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu uchta holatni aytibdilarki, ey ummatlarim, sizlar hayotsizlar, bu dunyo ad-dunyo mazraatul axira, bu dunyo oxiratning ekinzori, biror bir fermerni ko'rganmisiz befoyda narsani dalasiga ekkanini? Befoyda qamish ekib qo'yganini ko'rganmisiz? Bir yantoq ekib qo'ygan fermerni ko'rganmisiz? Shunga o'g'it berib, shunga ishlov berib. Bu ekinzor, bu dunyoni ekin. Ad-dunyo suqul axiro, bu dunyo oxiratni bozoridir deganlar. Mana shu uchta o'rin uchun birodarlar, bugun harakat qilishimiz kerak. Bugun o'sha namoyi amolimizni o'ng qo'limizdan olaman. İnşallah o'sha toifadan bo'laman. Amallarim tarozida savobi og'ir keladi. Pilsirotdan chaqmoqni singari o'taman desek, bugun imkoniyat bor. Ertaga o'lgandan keyin umuman bu imkoniyatlar iza matal insanu in qata amaluhu, inson vafot topdimi barcha amallar to'xtatiladigan. Hech kim bizni keyin tiriydi deb qilgan amallarimizni bizdan keyin qilib bera olmaydi birodarlar. Mana hammanglar bir domdami, hovlidami yashayapsizlar. O'sha dommi, hovlimi kadastri bormi yo'qmi? Kadastr bor. O'sha uy joy 6 sotiqmi, 5 sotiqmi, 10 sotiqmi, shu kadastr bu joy bizning mulkimiz ekanligiga dalolat qiladi. Ertaga noboda bir o'zgarishlar bo'lib, o'sha uyimizni o'rnidan yo'l tushib ketadimi yoki boshqa bir holat bo'ladimi, buziladigan bo'lsa o'sha hujjatingizga qaraydi va hujjatingizda kadastrda nechta odam propiska turgan bo'lsa, o'shanga yarasha davlat sizga o'sha uyingizni pulini to'lab beradi, joyingizni pulini, yo uyiga uy beradi yoki pul beradi. Xullas sizni rozi qiladi. Kadastr bo'lmasa-chi? Uyingiz siznikimi? Xohlagan paytda buzadi. Qani kadastring deydi. Yo'q. Birodarlar, mana shu dunyodagi uchastkamiz, 6 sotiq uchastkamiz uchun bir 20-24 ta mahkamadan hujjat kerak ekan. Mahallani oqsoqolini spravkasidan boshlab turib, birodarlar, haligi nalogi ininisi deysizmi, musordan, suvdan, gazdan, svetdan, qarzi hammasini hujjati 20 ta oshiq hujjat bo'lar ekan o'sha kadastrni kadastr qilishlik uchun, o'sha uyni o'zimizni nomimizga rasmiylashtirish uchun shuncha hujjat kerak ekan. Jannatdagi diyorimizga, jannatdagi kiradigan qasrimizga kim aytdi kadastr kerak emas deb? Qani aytingchi. Hujjatsiz kim kiradi jannatga? Qani kim sizga bepoyon ne'matga to'la jannatni beradi? Kim beradi? Hech kim bermaydi. Uni kadastrini qilish kerak bu dunyoda, birodarlar. U kadastr 40 ta hujjatdan iborat. 5 tasi islomda, 7 tasi iymonda, 12 tasi namozda, 4 tasi tahoratda, 4 tasi tayammumda, 3 tasi g'usulda, 2 tasi hayz va nifozda, ikkitasi amru ma'ruf va nahyi munkarda, bittasi ilmda. Qani o'zimizga savol qilaylikchi, jannatimizni qasrini kadastrida nechta hujjatimiz bugun bor? Islom 5 ta amali bormi bizda? Iymon, namoz, zakot, roza, haj bormi? Agar bo'lsa, o'sha 40 ta hujjatni 5 tasi tayyor ekan. Undan keyin 7 ta İmonniki, amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil axiri val qadari xayrihi va sharrihi minallohi ta'ala val ba'si ba'dal mavt. 7 ta narsaga qalbimiz iymon keltirib, tilimiz iqrormi? Muborak bo'lsin. Ya'ni 7 ta hujjat taxt. Namozni ichida, tashqi va ichkarisida 6 ta, tashqarisida 6 ta, ichkarisida 12 ta. Bugun namoz o'qiyapmizmi? O'sha namozdan oldin tahorat, kiyimimizni pokligi, badanimizni pokligiga joy, vaqtni qarab turib o'qiyapmizmi? Namozning ichida Allohu akbar deb takbiri tahrim etyapmizmi? Qiroat qilib namozga ruku qilyapmizmi? Sujud, sajda qilyapmizmi? Demak, muborak bo'lsin, yana 12 tasi naqd. Tayammum hali namozxonlarni o'zi hali bilmaydi. Tayammumni qaysi holatda qilishligini bilmaydi. Ba'zi bir bemor namozxonlarga borganimizda, namoz o'qiyapsizmi desam, endi men bu tura olmayapman, tahorat. Ha, tayammum qiling desak, tayammumni qandoqdir ko'nglim ko'tarmayapti deydi. Iymondan chiqib ketadi bu inson. Tayammumni Xudo taolo ummatga ne'mat qilib berdi Rasulullohning hurmatlaridan. Shuni bilmaydiganlar bor. G'usul
Nechta farzini bilmayotganlar bor. Ayollarimiz hayz va nifosni nimaligini bilmaydi. Hayz necha kundan iborat, uni qanaqa holatlari bor? Hoyiza ayolga nimalar taqiqlanadi, nimalar mumkin emas? Mana buni bilish kerak. Amru ma'ruf nahi munkar nafaqat imomlarga, nafaqat butun musulmonga, balog'at ketgan musulmonga farz. Bizlar gapirayotgan gapni sizlar ham gapirishinglar kerak. Bizlar chaqirayotgan dinga sizlar ham chaqirishinglar kerak. Bizlar qaytarayotgan gunohdan sizlar ham qaytarishinglar kerak. Qani nechta do'stingizni ibodatiga sababchi bo'lib qoldingiz? Nechta do'stingizni aroqni tashlashligiga, zinodan qaytishligiga sababchi bo'lib qoldingiz? Mana bularga qarash kerak 40 ta hujjat deganda, birodarlar. Keyin ilm oxirgisi. İlmimiz ne kadar var bugün dinimizde? İlim en muhim narsa. Halol haromni o'rgatadigan, savob gunohni o'rgatadigan. Bugun qiladigan ishlarimizni hammasini asosi ilm tashkil qiladi, ilm talab qiladi. Qani? Tarozida tortayotgan, savdo bilan shug'ullayotgan taroz ilmni biladimi? Salati bayligi, bay kitobini biladimi? Savdo sotiq kitobini biladimi? Safarda ilm kerak. Safarga yurgan inson nimalarga e'tibor qilishi kerak? Mana shularni bilish kerak birodarlar. Ana undan keyingina bizlar bu 4-40 ta hujjatni qilib qo'yganimizdan keyin bugun jonimizni Azroil alayhisolatu vasallam olsalar, marhabo, kesinlikle tayyormiz. Hech qanaqa yutqazadigan narsamiz yo'q. Mana yutqazadigan narsam yo'q-ku deymiz-ku. O'shandagina yutqazadigan narsam, chunki qo'limizda 40 ta hujjat turibdi. Mana jannatni kadastr turibdi. Birorta farishta sen qayerga ketyapsan, nimaga kelding demaydi, chunki bu yerda hujjat qilib qo'ygansiz. Kir, marhamat deydi. Ashu vasiqolladina taqav robbakum ilal jannati zumara. Mana shunga aytilyapti. Voy, qorakam o'qigan tilovat mana shunga insonlarga aytilyapti. Anas roziyallohu anhu Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga 10 yoshlarida kelib Ummu Sulaym onamiz topshirganlar. Ey Rasululloh, Madinani boylari siz hijrat qilgandan keyin ko'p narsalar hadoya qilib ehson qilishdi. Men bir beva ayolman. Shu bolamdan boshqa hech vaqoim yo'q. Shu bolamning ismi Anas, yoshi 10 yoshda, juda zirak, juda xushyor. Mana shu bolamni sizga hadiya qildim deganlar. Qarang, bolalarini Rasulullohning xizmatlariga olib kelib berganlar. Rasululloh hayajonlanib ketganlar, o'rnlaridan turib duo qilganlar, yig'lab. Anas roziyallohu anhu 10 yil xizmat qildim janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga. Agar bir narsani qilgan bo'lsam, ey Anas, shuni nima uchun qilding demadilar. Bir narsani qilmagan bo'lsam, ey Anas, nima uchun shuni qilmading demadilar degan. Qarang, shu darajada xushyor bo'lgan. Kerak bo'lsa bizga bir kunda 1000 martalab aytyapsiz-ku, ey, nimaga qilmading? Axir aytuvdim-ku, anaga shuni qilding, qilmagin dedim-ku, 1000 martalab aytamiz bolamizga. Anas roziyallohu anhu shunaqa xushyor bo'lgan, bir marta eshitmagan ekanlar, qarang. Shu zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan so'rabdilar. Ey Allohning rasuli, qiyomat kuni meni shafoat qilasizmi debdilar, qarang. Hozir bir muttahamlar bor, haligi dinini bilmaydigan bir oqimlarga qo'shilib olgan payg'ambar o'zini shafoat qilsinmush. Qarang, shu darajada e'tiqodi buzuq. Dinini bilmaydigan, payg'ambar maqomini bilmaydigan insonlar bor. Payg'ambar oldin o'zini shafoat qilsin deyapti. Shu zot ham muhtoj ekan. 10 yil xizmatlarini qilib, duolarini olgan, rozi qilgan bo'lsa ham, shu zot ham Rasulullohni shafoatlariga muhtoj ekan. Ya Allohning Rasuli, meni ham shafoat qilasizmi dedilar. Albatta, ey Anas, men seni albatta shafoat qilaman dedilar. Ey Allohning Rasuli, men qiyomat kuni bo'lganda sizni qayerdan qidiray? Qayerdan topay sizni shafoatingizni olish uchun deganlarida, ey Anas dedilar, meni qiyomat kuni qidirmoqchi bo'lsang, tarozini oldidan qidirgin dedilar. Ummatlarni taroziga amallari tortirib turgan joyda Rasululloh tarozi tepasida turar ekan, noboda namoyi haligi amallari yomonlari bo'lib gunohlari og'ir kelib qolgan ummatlariga Allohdan shafoat so'rar ekan, "Key banda, ey Robbim, mana shu ummatimni kechib yuborgin. Sen shu jannatga ummating kirmaguncha men rozi bo'lmayman degansan. Sen rozi bo'lmayman deganman. Sen rozi qilaman degan va'dang bor. Key shu ummatimni ham kechib yubor. Ozgina yetmayapti. Key shuni kirgiz bor" deb shafoat qilib turar ekanlar. "Ya Allohning Rasuli, men sizni tarozini oldidan topolmasam-chi?" deganlarda, "Sirotdan izlagin, ko'prikni oldidan izlagin" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha ko'prikka kelib xatar dozaqqa ketishligi aniq bo'lib turgan ummatlarni ko'prikdan yetaklab o'tkazib turar ekanlar. "Ya Allohning Rasuli, ko'prikni oldidan topolmasam-chi?" deganlarida, "Ey Anas, meni buloqni boshidan izlagin" dedilar.
qiyomatda dahshatida chanqab og'zlari yopishib tomoqlari qahrab qolgan ummatlariga Havzi Kavsardan Rasululloh muborak qo'llari bilan suv ichirib turar ekanlar. Mana shu buloq oldidan izlagin dedilar. Rasululloh qiyomat kuni hech bir banda, hech bir ummat otasini, onasini eslamay turgan paytda qarang, ummatlarni eslab, o'sha uch joyga borib, yelib, yugurib, nima bo'lyapti ekan, ummatim nima qilyapti ekan deb yelib, yugurib, tinim bilmasdan bizni shafoat qilar ekanlar birodarlar. Endi o'shanga yarasha munosib ummat bo'laylik qadirdonlar. Payg'ambaring kim desa Muhammad alayhissalom deyapmiz. O'sha zotga yarasha ummat deb bo'laylik. Biz-ku payg'ambarimiz deyapmiz. Erta payg'ambarimiz bizni ham ummatim desinlar. Shunga yarasha yashaylik birodarlar. Yangi yilga bir 10 kun qoldi-yov. Ha? 10 kun qoldi-yov. Harakatlar boshlanadi o'zi erta. Bir hafta 10 kun, 5 kundan keyin ko'rasiz. Bu yangi yilga hamma bozorda yig'ib, terib topganini go'yoki shu 31 dekabr kuni shu dasturxonni yeb olish farzda endi ular e'tiqodida. Yemasa gunohi kabira bo'ladiganday, jahannamga ketadiganday bor butini bozorga yo'llarda yurib bo'lmaydi. Bozorlarga qadam bosishga joy yo'q. Uyi hozir chidamayotganlar bordi, o'sha kungacha paqildon otishni boshlavardi necha kunlardan beri haligi. O'sha paqildonlar ham 50 ming so'mlik emas, bunda osmonga otganda poq ketib sochilib mushaybuk 50 ming so'mga bermasa kerak shuni, 100 ming so'mga bermasa kerak shuni. Lekin shuni necha kun bo'ldi boshlab yuborganiga. A o'shani oilangga qilmaysanmi? Mahallangdagi yetim yesirga qilmaysanmi? Beva bechoraga qilmaysanmi? Oshib-toshib ketayotgan ekan. Shundan nima topding? Shundan senga nima berdi shuncha yil yangi yil nishonladik. Axir nimani nishonlaymiz? Umrimizdagi bir yilni qisqarib qabrimizga yaqinlashganimizni nishonlaymizmi? Taroziga amallarimizni qo'yilishligiga yaqin qolganimizga ajalimiz yaqinlashganini nishonlaymizmi? Yo'inki mana bu sinovli kunlarda o'tib ketgan qancha qadrdonlarni tilovat bilan, yaxshi bir amallar bilan eslash o'rniga ularni harom xarij aroq dasturxonlarini yozib turib ularni ustidan kulish emasmi bu? Otasidan ayrilgan, jigaridan ayrilgan insonlarni nima? Bularni ustidan kulishmi bu? Mana bular albatta erta taroziga qo'yiladi. Bu narsalar namoyi a'molimiz qo'lga berilayotganda bu hisobga olinadi. Bu yaqa ketdi. Sen nima qaqa ketyapsan dedi. Sen orzu qiluvdingki, sen o'ng qo'limdan olaman dedingmi? Bu namoyi a'molni. A seni qilgan ishlaring mana undaqa bo'lsa deb ertaga bizga ro'para qilsa nima degan odam bo'lamiz, qadrdonlar, birodarlar? O'shandan nima qilgan bo'lsak shu kungacha qildik. Endi tavba qilaylik. Endi tavba qilaylik. Nima ichgan bo'lsak ichdik. Endi tavba qilaylik. Nima chekkan bo'lsak chekdik. Hozir ham chekyapmiz. Endi tavba qilaylik. Har mavzuda, har suhbatda mani bitta to'xtalib o'tadiganim sigaret nosvoy. Hozir vallohu alam 10%larda kamida sigaret nosvoy yoningizda bor. Yo'q deb ko'ringlarchi. 10%larda bor. Shuni hozir mana shu yerdan chiqib turib chekasizlar. Shu joyga kelguncha chekdinglar. Masjiddan chiqib chekyapti. Mana shu viloyatda, mana guvohlarim bor. Bitta masjiddan 33 ta nosvoy yig'ishtirib oldik. Masjidning ichidan. Namozxonlardan yig'ishtirib oldik. Agar o'qiyotgan namoz egasini shu gunohdan qaytara olmadimi? Nasaydan, sigaretdan, ichishdan qaytara olmadimi? Bu namozinglar ovora bo'lmanglar, jahannamdan ham qaytara olmaydi. O'zingizlarni o'zingiz aldamanglar. Bu namozni hech qanaqa qaytara ol, dunyoda ham foydasi yo'q, oxiratda ham foydasi yo'q. Ogohlantiryapman, tavba qilaylik. Halol yo'lga yuraylik. Alloh rozi bo'ladigan yo'lga yuraylik azizlar. Mana shu suhbatlardan bir xulosa olaylikda. O'sha namoyi a'molimiz o'ng qo'limizdan oladigan niyatimiz bo'lsa, tarozida savob tomonimiz og'ir kelishligini istasak, pilsirotdan chaqmoqni singari o'tishlikni xayolida bo'lsak, bugundan mana shu yo'lga o'taylik birodarlar. Umrni shundoq ham aksariyatini behudaga o'tkazib qo'ydik. Befoyda o'tkazib qo'ydik. Shu yoshga chiqib qoldik. O'shanda endi qolgan umrimizni bir kun bo'lsa ham toatida, ibodatida,
o'tkazaylik. Endi Abdul Fattoh qorakamlarga beramiz, yana Allohning kalomidan tilovat qilib ustozlarimiz inshaalloh chiroyli duo qilib beradilar. Avvalambor mana shu aytilgan masalalarga Hazreti Oyisha onamning g'amlarini bizlarga ham bersin. Qiyomatda dahshatidan qo'rqib yig'lashlikni nasib qilsin. Qiyomatda alamli azobini hayolimizdan Xudo ko'tarib yormasin. Orzu havaslar o'zini domiga tortib ketmasin. Bir amal qilaylikki, shu amalimiz faqat oxiratimizga xizmat qilsin inshaalloh.